Oshiq mashuq bu bizlar, gaplashamiz har kuni. Shirin so'zlaring bilan xushal qilasan meni. Bu bachai qaysarjon yaxshi ko'radi seni. Abdurasoqjon qaysari aytar ahvolim xarob. Naylayin ay hayot qiz, ishqingga o'zim kabob. Senga yurak berganman o'zim bachai faryobi. Albatta, mani yagona mana shu shoirim, shoir Abdurasoqjon Qaysar bilan ham tamos bo'lib, mana shu raqam xonadonlarini farmoyish qilsanglar, shumoray WhatsApp raqamlari 2093 70 47 96 077. Faromush qilmang, aziz do'stlar. Ay bachai qaysarjon, sizni yodingiz qilarman. Man ham viloyati Faryob qishloqizdan bo'larman. Agar sizga bermasa o'zimni o'ldirarman.